Assalomu alaykum aziz do'stlar, singillar. Bugungi darsimiz qanday qilib gullari oson o'g'itlash. Ya'ni boshlang'ich qismda atir gullari endi yetishtirayotganlar diqqatiga. Mana hozir kuz, tez hamma yangi ko'chatlar ekishga tushadi. Yangi qalamchalar qilgan bo'lishingiz mumkin. O'shanga qanday qilib tezroq ildiz olib, tezroq gulga kirib, chiroyli pishni bo'lib, chiroyli barglari qanday qilib chiqarish kerakligini sizlarga aytmoqchiman. Avvalambor mana bu fitosporin. Bu ham kasalliklarga, ham davolashga, bakterial kasalliklarga, ildiz chirishlariga va boshqa kasalliklarga dori bo'ladi. Ham yashnatib beradi gullar. Mana bu esa gummi. Bu ekologik, toza, kimyokat bo'lmagan biopreparat. Mana shu ikkalasini fitosporin o'zi mana 200 litrga bir pachka. Mana gummi 100 litrga bir pachka. Qanaqa qilib buni konsentratini to'g'irlayman deb o'ylarsiz. Shuning uchun bularni qaychida ko'ndalang qilib kesib olasiz. Demak, har bittasini qaychida. Hozir 1 minut. Qaychida unda ko'ndalang qilib, bunday qilib poloska qilib, bunday qilib qirqib olasiz. 4 bo'ylab, 5 bo'ylab qilib. Buni ham xuddi shunaqa qilib, poloska qilib, mana shu ko'ndalang qilib kesib olasiz. Mana shu selofani bilan olmagan holatda keyin 3 litrli bankangizga suv to'ldirib, ozgina qolib, hammasini solasiz. Mana shu qirqilgan selofani bilan poloskalari. Qirqib buni ichiga solib atalaysiz. Iliq suv qo'ysangiz erishi oson bo'ladi. Keyin yaxshilab atalaganingizda o'zi mana bu selofanlar ajrab chiqadi. Keyin selofanlarni olib tashlaysizda 10 litrga mana belgilaydigan nima bor? Kopachok bor. Mana shu 25 litr uchib ketayotganda nima qo'yganman belgilab, bu 40 gram. Oddiy manaqa qalamchalarga 25-30 gram. 30 gram. U ko'payib ketsa, u biologik preparatlar hech narsa qilmaydi. Mana qalamchalarga 25-30, mana yangi chiqayotganlarga, qolganlarga katta tip orqa qismida gullab turgan gullar hammasi 7 litrlilar. 7 litr, 10 litrlarga 50 gramdan, 40 gramdan, 40-45 gramdan mana shunday. Plitistay rozalarga, o'rama atirgullarga 50-60 gramdan 10 litrga, yana qaytaraman, 10 litrga hozir gramlari aytganim bo'yicha aralashtirib turib, keyin 15 kunda bir quyib turasiz. Yangi o'tkazgan gullaringizga, pervakodkalarga, birinchi yil yerda o'tkazilganlarga, kimyokat aralashtirilmaydi. Umuman mana agroaptekalardagi mana 20-20-20 pklar, 20-30-40, 5-15-50 ular umuman aralashtirmaysizlar. Chunki ildizini birinchi yil yangi chiqayotgan ildizchalarni kuydirib qo'yadi. Shuning uchun mana shu fitosporin bilan gummi aralashtirib, shular qo'yasizlar. 2 yil bo'lganda, 2-yil kelganda, sekin mana bahor oyini, mana aprel-may oyida sekin oz miqdorda keyin aralashtirishga tushasiz.
Keyin yana bitta yangi ko'chat olganingizda suvga yangi ko'chatlari hech bo'lmaganda 5-6 soat, men doim 1 sutka ivitaman. O'sha ivitayotgan suvingizga xuddi mana shu fitosporiin bilan gummini aralashtirsangiz, masalan, sizni mana paqiringiz yoki tog'arangiz nimaga uvitayotgan bo'lsangiz, litrga qarab turib, masalan 10 litr bo'lsa 50 grammdan 60 grammdan, 20 litr bo'lsa 100 gramm, 30 litr bo'lsa 150 gramm qo'shib turib, shunga uvitib qo'yasizlar. Uvitganinglarda birinchidan tez ildiz oladi, tez gulga kiradi, gullari ham katta bo'ladi. Men shuni proba qilib ko'rdim, qo'rqib, endi qanaqa bo'larkan ikkalasi deb nima qilgandim, juda yaxshi bo'ldi. Mana 2 yildan beri ko'chatlari shularga ivitaman. Videoning juda uzayib ketmasin, asosan mana shu o'g'itlarga. Bular hozir aytganlarim hammasi yangi qalamcha qilingan. Yangi qalamcha qilishdan oldin shunga uvitsangiz ham bo'laveradi. Ildiz olib, mana bunaqa holatga kelganda, mana bular pochop покровныйlar. Mana shu holatga kelganda keyin nima qilaverasiz? Mana